Keyingi misolga o'tamiz. Tengsizliklarni isbotlash 1:1. Ifodaning eng kichik qiymatini toping deb bizga mana shu ifoda berilyapti. E'tibor qilgan bo'lsangiz, p haqida, q haqida hech qanday ma'lumot yo'q. Ya'ni hech narsa aytilmagan. Bu degani istalgan p va q'larda bu ifodaning eng kichigini aytishimiz kerak. To'g'ridan to'g'ri qaraganda bu narsa cheksiz ko'p va imkonsizdek ko'rinadi, chunki cheksiz ko'p p va q variantlarini qo'yib hisoblab qaysi birida eng kichik bo'ladi, bu narsani bilish bir qarashda imkonsizdek ko'rinadi. Ammo matematik tushunchaga ega o'quvchilar biladiki, mana bu narsa p minus 8 q'ning qavs kvadrati. Demak, nima qo'yishimizdan qat'iy nazar mana bu narsa musbat bo'lar ekan. Yana ham aniqrog'i nomanfiy bo'lar ekan, chunki 0 bo'lishi mumkin. Mana bu nomanfiy ifodadan 12 ni ayirsak, eng kamida minus 12 bo'ladi. Chunki mana bu narsa eng kamida 0 bo'ladi va 0 dan 12 ni ayirsak, eng kamida minus 12 chiqadi. Eng ko'pida so'ralmayotgani sababi ham shu, bu kvadratga oshirganda p va q'ni qanchalik katta son tanlasak, shunchalik katta son bo'ladi va 12 ni ayirsak, shunchalik katta son chiqadi. Lekin biz eng kichigini ayta olamiz bu yerda. Eng kichigi minus 12 bo'ladi. Bu ham mana bu qavs uchun 0 bo'lganida, ya'ni p minus 8 q 0 bo'lganida, agar boshqa savollarda qachon deb so'ralsa, p 8 q ga teng bo'lganida bu eng kichik qiymatga erishadi. Ya'ni masalan, q ga 1 1 p 8 bo'lganida yoki q 2 p 16 bo'lganida kabi tanlasak, eng kichik qiymatga erishar ekan. Demak, misolimizning javobi minus 12 bo'ladi, javobi B javob ekan.